yerga xavf solayotgan eng katta muammolardan biri hech shubhasiz bu meteoritlardir. Meteoritlar haqida ko'pchiligimiz bilamiz. Bizdan qariyb 10.000, 20.000 yillar oldin yerga massasi va o'lchami ancha katta bo'lgan meteoritlar xavf solgan va ularning ko'pi yerga ham qulagan. Bugungi kunga kelib, bunday og'irlikdagi meteoritlar qulashi haligacha kuzatilgani yo'q. Bugun biz sizga shu kungacha yerga qulagan 5 ta eng katta meteoritlar haqida aytib beramiz. Demak, assalomu alaykum. Ko'rib turganingiz Hayrat Uz kanali. Demak, biz boshladik. 1. Willamette 1911 yılda New York'taki Amerika tabi tarihi muzeyde olingan meteorit suratı. Willamette AQShning hududida, ya'ni AQSh hududida topilgan eng yirik meteoritlardan hisoblanadi. Uning og'irligi 15.5 tonnani tashkil qiladi. Hajmi esa 7.8 kvadrat metr atrofida. Willamette asosan temir va nikeldan tashkil topgan. Ma'lumotlarga qaraganda, u 1 milliard yil ilgari yerga qulagan. 2. Embozi meteoriti. Embozi meteoriti 1930 yılda Tanzaniyada topilgan. Uning hajmi 3 metr bo'lib, og'irligi esa 25 tonnani tashkil qiladi. Ya'ni u Willamette'dan deyarli 2 barobar og'irroq. Embozi Tanzaniya aholisi uchun muqaddas tosh hisoblanadi. Ular bu toshni Kimodo deb atashadi va bu tosh ular uchun juda ham muqaddas hisoblanadi. 3. Miss York. Miss York meteoriti yer yuzida topilgan 3. eng yirik meteoritlardan biri hisoblanadi. U bizning sayyoramizga qariyb 10.000 yil avval kelib tushgan. Ya'ni yillar o'tishi davomida u meteorit 3ga bo'linib ketgan va uning hozirgi umumiy jami massasi 58 tonna yu 200 kilogramni tashkil qiladi. 4. El Chaco. El Chaco yer yuzida topilgan 4. eng yirik meteoritlardan biri hisoblanadi. Uning hozirgi og'irligi El Chaco meteoritining og'irligi 37 tonnani tashkil qiladi. U 1969 yilda topilgan. U yer ostida bo'lgani bois metal detektor orqali topilgan va arxeologlar tomonidan qazib olingan. 5. Goba yerda topilgan meteoritlarning eng yirigi hisoblanadi. Goba 1920 yilda Namibiyada yer haydayotgan fermer egasi tomonidan topilgan. O'sha vaqtlardan buyon u Goba meteoriti hech qayerga ko'chirib o'tkazilmagan. Gobaning og'irligi qarib El Chaco meteoritining og'irligidan 2 barobar ko'p, ya'ni 66 tonnani tashkil qiladi. Ma'lumotlarga ko'ra, u 80.000 yil ilgari yerga tushgan. Nazariyalardan biriga ko'ra, meteorit qulayotganda o'z shakli tufayli yer ostiga kirib ketgan, ya'ni uning shakli juda ham katta va juda ham og'irligi bois yer ichiga kirib ketgan. Mana do'stlar, bugungi video rolikni ham tomosha qilib bo'ldik. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like bosing. Keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun esa kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishni unutmang. Hammangizga xayr do'stlar.